Dostlar, düşənbə tongi xayirli bolsun. Hafta başını zor bir gayret bilan boshlashingizga tilakdoshmiz. Albatta. Gayretni esa yaqinlardan, atrofdan va yaxshi dasturlardan olish mumkin. Bugun dasturimizda har bir lahzangiz gayratga to'la bo'lishi uchun biz ham astoydir hozirlik ko'rganmiz. Ayniqsa esa biz uchun kerakli bo'lgan mutaxassis studiyamizdalar. Demak, xalqaro toifadagi ekspert, tajribali psixolog Ziyodirlaxon Asadullayevning so'zlariga quloq tutamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat, taklif uchun rahmat. Keluvchi psixologlar, psixiatrlar tongni qanday boshlashni juda ham yaxshi bilishadi. O'zingizda qanday boshlanadi? Aha, imkon darajada kunim barakali bo'lishi uchun ertalab soat 6 yoki 7 da uyg'onishga harakat qilaman. Chunki agardaki biz vohli uyg'onadigan bo'lsak, kunimiz shunchalik biz uchun uzun bo'ladi va kun davomida ko'p narsalarga bemalol ulgurishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, 6 da. Men tun bilan kunni unutib qo'yganman. Endi 6mi, 2mi, 3mi hozir uxlamasdan tongni boshlayapman. Albatta. Va bugungi kunda biroz xavotirli vaziyat. Ziyodirlaxon, beji sizni chaqirmaganmiz. Albatta, tongi kayfiyatga buning hech qanday aloqasi yo'q. Shunchaki 21-asrda depressiya, ya'ni stress holatlari nihoyatda ko'pligi va keyingi paytda insonlar o'zlari anglamagan holda, hattoki yillar davomida depressiyada yashab, qaysidir orzu maqsadlariga erisha olmay qolayotgan, o'zlarini har qanday holatda baxtsiz his qilayotganlarini ko'p bora eshityapmiz. Nima uchun aynan bugungi kunda shunday holatlar kuzatilyapti? Buni asosiy sababi, omillari nima deb o'ylaysiz? Avvalambor juda ham to'g'ri aytib o'tdingiz. Butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti 2020-yilni depressiya sababli insonlarning ijtimoiy faoliyatini cheklash asrida davri deb baholagan. Chunki bundan oldin yurak-qon tomir kasalliklari asosiy insonni nogironlikka olib keluvchi holat bo'lgan bo'lsa, 2020-yildan boshlab bu birinchi o'ringa depressiya holati haqiqatda chiqdi. Ba'zi insonlar shunchaki kayfiyatsizlik holatini ham men depressiyadaman deb hisoblashadi. Aslida ularning farqli jihatlari bormi? Depressiya o'zi nima, izoh berib o'tsa? Albatta. Juda ham yaxshi aytib o'tdingiz, ya'ni bugungi kunda psixologiya keng tarqalganligi sari insonlar o'zida oddiy holatda ham depressiya menda bor degan bir qarashda qarashyapti. Shunaqangi, demak, butun dunyo kasalliklar klassifikatsiyasi hamda Amerika kasalliklar klassifikatsiyasi mavjud va bunda depressiyani bizda insonda haqiqiy depressiya bor deb aytishimiz uchun aniq va tiniq mezonlar berib o'tilgan. Bularni biz asosiy 3ta guruhga bo'lamiz. Birinchi o'rinda mana shu 3ta guruhdagi simptomlar eng kamida 2 haftadan 6 oygacha davomida davom etishi kerak bo'ladi va bu 3ta guruhdagi asosiy simptomlar guruhi hisoblanadi. Birinchi o'rinda g'alati ko'rinishiga qaramasdan haqiqiy depressiyasi bor bo'lgan inson o'zida jismoniy kuch topa olmaydi. Insonni ertalab uyg'onganda o'zida kuch turishga va kundalik qiladigan oddiy ishlarni qilishga o'zida kuch topa olmay qoladi. Bu simptomlarni hammasi menda kuzatilyapti ba'zan. Qo'rqitmang. Bilasizmi, bugungi kunda aynan shu holatga o'zim duch kelyapman. Qaysidir ma'noda, o'sha yengil darajalarda, ya'ni ko'pincha eshitganman, tug'ruqdan keyingi depressiya ayollarda kuzatilishi mumkin bo'lgan holat ekan. Shu dunyoda tug'ruqni boshida o'tkazgan ayollarni kamida o'sha 30% bu holatni boshdan kechirar ekan. Balki menda ham shu holat emasmi? Nima deb o'ylaysiz? O, mutaxassisimizni paytida chaqirmizda, Umidaxon. Savollaringizga javob olasiz. Biz maxsus klinik intervyudan inson o'tkazishimiz kerak bo'ladi va shundagina buni faqatgina mutaxassis, klinik psixolog yoki psixiatrlar amalga oshirishi mumkin. Ko'rinishini aniqlab bo'lmaydimi? Albatta, aniqlashimiz mumkin. His qilishimiz mumkin, lekin sizda mana shu holat deb aytishimiz uchun albatta insonni to'liq batafsil biz tibbiy tahlildan o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Endi tug'ruqdan keyingi depressiyaga to'xtaladigan bo'lsak, haqiqatda bu bugungi kunda juda ham keng tarqalayotgan holatlardan biri hisoblanadi. Bunda ham boyga aytayotgandek juda ham ko'p omillar, sabablar mavjud va eng asosiy faktorlardan biri, demak, homiladorlik davrida ayol kishini ham jismonan ham ruhan homiladorlik davrini noto'g'ri o'tkazishini natijasida aksariyat holatlarda tug'ruqdan keyingi depressiya sodir bo'lishi mumkin. O'zi bu kabi holatlarda dori darmon bilan davolanadimi yoki bo'lmasa qandaydir bir amaliy ishlar ularga ko'mak bo'lishi mumkin? Biri ikkinchisini inkor qilmaydi. Ya'ni depressiyani davolashimiz uchun asosiy ikkita, demak, muhim qilinishi kerak bo'lgan narsa bor. Bu birinchi o'rinda tashxisdan oldingi keladigan bo'lsak, davolashgacha bo'lgan davrda inson tibbiy tekshiruvlardan o'tishi va insonning tanasida qanaqadir jiddiy organik muammolar yo'q ekanligi va bu haqiqiy depressiya ekanligini biz oldin aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Chunki turli xil turdagi
Qalqonsimon bez faoliyatida agardagi muammolar bo'ladigan bo'lsa, boshqa gormonal buzilishlar bo'ladigan bo'lsa ham, insonlar depressiyaga yaqin bo'lgan, o'xshash bo'lgan holatlar kuzatilishi mumkin. Ziyodulloxon, yana bitta savol tug'iladi. Ba'zi insonlar bu vaziyatni mavsumlar bilan ham bog'lashadi. Ya'ni havoning o'zgarishi, havo sabab yotkim kelyapti deyishadi va u surunkali davom etadi. Umuman mavsum bilan aloqadorlik joyi bormi aslida? Albatta, shunaqangi bir holat bor. Biz buni o'sha kuzgi holatdagi depressiya deb aytamiz. Bu haqiqatda ba'zi bir xil insonlarda kuzatiladigan holat vaziyat hisoblanadi. Lekin shu narsani aytib o'tmoqchimanki, ob-havoga, bir tashqi omillarga o'zimizni shaxsimizdagi bo'layotgan muammolarni, holatlarni to'nkab ularni ayblab qo'yishimiz kerak emas. Men ob-havo aybdor emas. Ob-havo aybdor albatta. Men hozir mana misol uchun dori orqali inson o'ziga yordam berishi mumkin degan narsani aytib o'tdim. Lekin hozir meni bizni ko'rayotgan insonlar aytishi mumkinki, men dori ichganman, menga dori yordam bermagan degan narsani aytishadi. Shu o'rinda aytib ketmoqchimanki, dori hamma narsani hal qilmaydi. Ya'ni psixoterapiya insonni o'zi bilan o'zi ishlashi, o'zini o'ylashi, fikrlashi, xulq-atvorini to'g'irlashi, o'sha narsani korreksiya qilishi bu shu depressiyadan chiqib ketishga nihoyatda muhim. Demak, har tarafdan harakat qilish kerak, to'g'rimi? Chunki olimlar, demak, izlanishlar olib borishgan va bir guruh insonlarni faqatgina dori berib davolab ko'rishgan, bir guruh insonlarni faqatgina psixoterapiya bilan davolab ko'rishgan, bir guruh insonlar bo'ladigan bo'lsa, buni kombinatsiya qilishgan. Mujassamlash. Kombinatsiya YouTube chiqqan yerda. Albatta, albatta. Bu o'sha ham to'g'ri dori-darmon va psixoterapiyani birga qilinganda effekt va samara ancha uzoq va yaxshi bo'lgan. Ziyodulloxon, sizga rahmat. Dasturimizda foydali ma'lumotlarni qabul qildik. Umid qilamizki, teletomoshabinlarimiz ham bundan keyin aniq kayfiyatda yurishadi. Albatta. Va u qanchalik zarur ekanligini tushunishdi. Albatta. Har qanday holatda hayotni yaxshi ko'rib yashash, yaqinlar uchun yashash, orzu maqsadlar uchun yashash, muhim oldingizga qo'ygan maqsadlaringiz uchun intilish hech qachon yodingizdan ko'tarilmasin. Agar imkoni bo'lsa, o'sha depressiya yoki mabodo shunchaki tushkunlik holatlariga tushganda bizga yaxshi samara beruvchi usullarni ko'rsatib bersangiz, yana ham yaxshi bo'lardi. Qanaqadir nafas mashqlarimi yoki qanaqadir meditatsiya mashqlarimi qisqacha albatta bu muxlislar uchun yaxshi qo'l kelardi. Men asosiy bitta tavsiyani bermoqchiman. Birinchi o'rinda biz muammoni yechish uchun qadam qo'ygan bo'lamiz, agardaki shu muammo bizda mavjud ekanligini qabul qilishdan boshlaydigan bo'lsak. Ya'ni aksariyat insonlar nima uchun yillar davomida bu holatda qolib ketishadi? Sababiki insonlar o'zini holatini bo'yiga tutganingizdek tan olishmaydi. Ota bobomda bo'lmagan, hech kim meni zotimdan psixologga, doktorga bormagan, men ham bormayman, hammasi yaxshi o'tib ketadi kabi turli yoki va bunga afsuski insonga zarar beruvchi boshqa omillarga qilib ko'rishga harakat qilishadi. Shu sababli ham birinchi o'rinda o'zingizga ruxsat bering. Har bitta insonning hayotini qaysidir etapida, qaysidir jarayonda bo'lishi mumkinligi, tushkun holatga tushishi bu normal holat. Va bu narsani to'g'ri bo'lishini o'zimizga ruxsat berishimizdan boshlab, sizni tuzalishingiz uchun eng birinchi qadam bo'lgan bo'lardi. Va bu har qanaqangi meditatsiyadan, har qanaqangi bir sehrli texnikalardan samaraliroq bo'lgan narsa hisoblanadi. Ruxsat bera olmayman, chunki tushkun kayfiyatga tushib qolaman hozir Ziyodulloxon. Yo'q, hozircha ruxsat bermaydi, Umidaxon. Hammasi dasturdan keyin. Katta rahmat sizga kelganingiz uchun. Albatta yaxshi tavsiyalarni muxlislarimiz eslab qolishadi, chunki bu salomatlik uchun nihoyatda muhim. Bizning eng katta tavsiyamiz omon-omon dasturni ko'rishda davom etishingiz kerak. Shunda hech qanaqa depressiyaga hojat qolmaydi. Eng zo'r dori omon-omon deyishadi-yu. Ziyodulloxon, sizga rahmat aytamiz. Xush kelibsiz. Hozir biz mutaxassisimizdan kerakli tavsiyalarni qabul qildik.